Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim qadim zamonda Krasnoyarsk degan tomonda Ivan hamda Ivan bo'lgan ekan. Kunlardan bir kuni Dyatkolga Ivanning o'gay onasi Ivanni o'rmonga adashtirib kelishni buyuribdi. Ivan bechora xafa bo'lardi, Ivan esa mazza qilardi. Ivan, sen shu yerda o'tirib tur. Men o'tin terib kelaman. Xo'p, dadajon. Bolam, panorak qo'ysang bo'lmaydimi, uyat bo'ladi. Hech narsa qilmadim, Qorbobo. Sovqotmayapsanmi? Uyimizda gaz yo'q. O'rganib qolganman.